Dollarmi? Assalomu alaykum hurmatli Shamsiddin o'z obunachilari hamda YouTube foydalanuvchilari. Mana shunday Hisor ishqibozlari. To'qli bo'g'oz birinchi qoringa, xudo xolasa. Bitta ikkitasi tish buzgan aka? Tushbuzayapti aka, o'sha tusoq deyvering bularni. Tish buzyapti, xudo xolasa. Qashqadaryo viloyati G'uzordan. G'uzor tumani Oqtosh qishlog'ida. Mana. Tikka dumma o'yna bo'ylari O'zim qo'ydim. Aka qachon qo'shilgan endi? Qachonlarga bolalar bular? Aka bir oyda ichiga hammasi tug'ib, nasib bo'lsa ikkita ikkita bo'ladi. Bir oy, ha? Uzog'i bilan Bir 2 oy, oyda ichiga o'sha hammasi qo'zlab bo'ladi aka, yana joyi o'sha. Ham kechga borib bir ikkita bir oy, 1,5 oy shu atrofdagi Yana joyida kelib nimalari bor. aka saylaverasizmi? Bak, olganini. Mas 5,5 million so'mni optim qo'ygan. klient kelib o'tiribdi, savdo qilib o'tiribdi, xudo xolasa. Rahim berdi. Onasiga qo'mbilda borku, 10 ming Zo'r, toza-toza qo'ychalar, Hisori. Mana, o'yna dumma, raketa dumma. Birinchi qoringa xudo xolasa 4-5 yil balasini olib, foydalanib bemalol yaxshi qo'chqorni qo'shib. Aka, narxi nechi pul aytyapsiz buni? Narxini? Narx aka hammasi bir joyga oltidan qo'yib yuboring. Bir joyga 6 milliondanmi? 6 milliondan. Kelishtirmaysizmi? Kelishtirib sal yaqinlashtirib ayting aka. Obunachilarga bir Obunachilarga 5 million 800 ming so'mdan o'zlari dastlabki qilib ketsin aka. 5 million 800 demang aka. Optim olganga. 5 million 700 mingdan o'zi dastavka qilib bering aka, shuni olib bir joyga. Samarqand Nechta bor soni? 55 ta deyvering sonni. 55 ta mana hurmatli obunachilar, tik dumma, o'ta ham sifat. Ha, qo'ylar Bolani zo'r beradi, xudo xolasa, bular sutlari yog'li bular, kashtan simjun. Mana. Tushlari ham. Bo'ylari necha aka endi taxminan? 80 pelish pelish aka. 75 dan 82 gachada, 85 ga ham bitta ikkita chiqib qolmasa, hali o'sadigan bular bitta tuqqandan keyin ochilib, xudo xolasa, juda ham chiroyli qo'y bular. Ha, zo'r qo'y. Telefon nomerlarini beraman. Telefon nomeringizni aytib o'tamiz. Aka, 5 million 700 mingdan dastavkasini ham qilib berasiz, ha, bir joyga, xudo xolasa. Beraman aka. 5 million 700 ming so'mdan bir joyga dastavkasini qilib beradi. Xayriga yana ham klientlarning ko'ngli uchun ozroq sunnatiga o'tib berasiz, ha? Shunday, shunday. Ozroq o'tib beriladi, xudo xolasa. Nomeringizni aytamizmi aka? Ha, 77lik 231 77lik 75 74. Shu raqamli aloqaga chiqib, xudo xolasa akam bilan savdolashib, bemalol qo'ylarni olib nima qilaverasiz. Mana bu yerda nechi pul savdo bo'lyapti? Nechta qo'y? Nechta qo'y? 53 tami? O'zida ish bo'ladi, 30tasi. Dollar. Qancha beraman deyapsiz? 12 dollar. Yo, obsh qancha beraman deyapsiz? 12 ming dollar 30 tasiga. 53 tami? Yo 30 tasiga 12 ming dollar. 30 tasiga 12 ming dollar. 400 dollardan. 400 dollarga to'g'ri kelmaydi aka. Savdo bo'lyapti, xudo xolasa. Aloqaga chiqib, mana qo'ylarni olaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat.